Xullas akalar, Polarstone GC01 avtomobilimizni endilikda 57500 dan to 59500 gacha xarid qilsanglar bo'ladi. Shu avtomobilimizni ham narxini sizlar uchun tushirib, mega skidka narxlarda tushirib qo'ydik. Agar biror ayta tushuramizga taklif bering yoki bo'lmasa pastdagi raqamlarga aloqaga chiqing. 57000 ga ham xuddi shunaqami deganlar, yo'q, to'liq ma'lumot uchun pastdagi raqamlarimizga aloqaga chiqing.